Qadirli tomoshabinlar salom. BBC ning haftalik meros barnomasiga xush kelibsiz. Bu barnomamizda har bir xalqning iftixori ko'rilgan tarixiy va madaniy meros namunalari, ularning kelajak avlod va hozirgi jamiyatlar uchun ahamiyati haqidagi mavzular bilan tanishtirib boramiz. Bugungi barnomamizda biz o'ta qadim va noyob Usmon Qur'oni haqida BBC O'zbek xizmati tomonidan olingan hujjatli filmning birinchi qismini e'tiboringizga havola etmoqchimiz. Ushbu film O'zbekistondagi qator hamkorlar bilan birgalikda, jumladan Sevimli televiziyoni va Davlat filmbardorlik ajonsi bilan birgalikda ishlangan. Film muallifi hamkasbim Luiza Iskandariy va u hozir men bilan studiyada. Keling, filmni tomosha qilishdan avval uning suratga olinishi tafsilotlari haqida biroz suhbatlashsak. Nima uchun filmga qadim Qur'on mavzusini tanladingiz? Aynan Usmon Qur'onning ahamiyati va noyobligi nimada? Bu filmni suratga tushirishdan avval men shaxsan muallif sifatida juda ko'p izlanishlar olib bordim bir necha oy davomida. Demak, bizga ma'lum bo'lishicha, manbalarning aytishicha, payg'ambar alayhissalom vafot etganlaridan so'ng 19 yil o'tgandan so'ng 3-chi xalifa Usmon nozil etilgan Qur'on borasida turli talqinlar bo'lmasligi uchun o'sha vaqtgacha yozilgan hamma Qur'onlarni man qilib, yangitdan 6 nusxada daqiq Qur'on yaratishga farmon beradi. Ana shu 6 ilk eng asl hisoblangan Qur'on namunalari, mushaflari hisoblanadi. Ana shulardan birini Usmon xalifa o'zlariga qoldiradilar va qolgan ba'zi manbalarga ko'ra 4-tasini yoki boshqa 6-tasini jahonning turli nuqtalariga namuna sifatida yuboriladiki, o'sha vaqtda musulmonlar endigina islom paydo bo'lgan vaqtda bu Qur'onlarni o'qib, asl namunasi aynan ana shu ekanligini anglab yetishlari uchun. Ana shu o'zlarida qolgan nusxa, Usmon xalifani qo'llarida qolgan nusxa bir kuni ular o'qib o'tirgan vaqtlarida, demak, aytilishicha, manbalarda aytishlaricha, dushmanlari ular kitob o'qib o'tirgan shu mushafni o'qib o'tirgan joyga kirib, uni o'ldiradilar va Usmon xalifaning qoni mana shu Qur'onga to'kiladi. Mana shu nusxa tarixchilikda va umuman islomshunoslikda Usmon mushafi deya tarixga kirgan. Ana shu nusxa hozirda Toshkentda Eski shahar qismidagi Xastimom diniy markazida saqlanadi. Men mana shu manbalarni o'rganganimdan keyin o'zbekistonlik hamkorlarimiz mana shu Usmon Qur'oni tarixi haqida bir film yaratish taklifini berishdi. Bizning BBC O'zbek xizmati ular bilan hamkorlik bitimini imzolagani uchun biz birgalikda mana shu loyihaga kirishdik va bu filmda Usmon Qur'onining oxirgi 150 yil mobaynida boshdan kechirgan tabir joiz hodisalari, sarguzashtlari haqida so'z ketadi. Nima uchun Usmon Qur'onning aynan oxirgi 150 tarixini siz kuzatdingiz va bu haqda hujjatli film tayyorladingiz? Buning ham alohida sababi bor. Mana shu 7-chi asrda yaratilgan Qur'on tarixi haqida tarixiy qayd etilgan manbalar, yozma manbalar juda kam. Masalan, uning O'zbekiston hududiga qanday qilib kelgani borasida turli afsonalar yoki taxminlar bor. Ba'zi taxminlarga ko'ra, Amir Timur Usmon xalifaligi hududlarini bosib olgandan keyin bu Qur'onni o'zi bilan birga Samarqandga olib kelgan. Lekin boshqa bir manbalarga ko'ra, bir imom Turkiya o'sha vaqtdagi podshosini bir dardi bedavo kasallikdan tuzatgani uchun unga tuhfa sifatida berilgan va u keyin uni Samarqandga olib kelgan. Xuddi shu kabi afsonalar juda ko'p, lekin bularni tarixiy manbalardan tasdiqlash imkonsiz deyarli. Lekin oxirgi 150 yil mobaynida bu Qur'on boshdan kechirgan sarguzashtlari juda ko'p manbalarda, ayniqsa o'zbekistonlik tarixchilar va rusiyalik tarixchilar
tomonidan juda sinchkovlik bilan o'rganilgan va men bu borada maqolalarni o'qigan vaqtim o'sha hodisalar xuddi film singari ko'z oldimda tasavvurimga kelaverdi-da. Shunda men aytgandim, shu oxirgi 150 yil mobaynida bo'lgan hodisalar juda qiziq ekan, bu borada film qilish kerak deb. Mana shu asosda keyin mana shu film vujudga keldi. Toshkent. Hasti imom diniy majmuasi. Qadim va muqaddas Usmon Qur'oni mushafini qalbiga jo qilgan tabarruk maskan. Usmon Qur'onni bir necha varaqlarda Hazrat Usmonni qoni izlari bor edi. Chunki Hazrat Usmon shu namoz o'qib turgan paytda uni dushmanlari bo'yniga xanjar tiqib Qur'on ustiga yiqiladi, qoni to'kilib shu Qur'on Usmon Qur'oni nomi bilan tarixga kirdi. Bu qadim kitob O'zbekiston dong'ini dunyoga taratgan. Butun islom dunyosidan ziyoratchilarni o'ziga ohangrabodek tortadi. Ziyoratga kelgan behisob taqvodorlar o'ngidagi sokin va tabarruk mushaf sahifalari ora qanday sirlar yashiringanini bilasizmi? Noyob va qadim kalomi sharif o'zining 1400 yillik tarixi mobaynida ko'plab hodisalarni boshdan kechirdi. Behisob evrilishlarga guvoh bo'ldi. Biz bu uzoq tarixning atigi bir kichik qismi haqida sizlarga so'zlab bermoqchimiz. Usmon Qur'oni bir vaqtlar rus generallariga 500 qo'qonga sotildi. Siyosiy o'yinlar markazida bo'ldi. Ustida qurol tutib talashdilar. Bu qadim Qur'on sahifalari orasiga yashiringan hikoyalar sizni hayratga, balkida dahshatga solishi muqarrar. Muqaddas Qur'onni sotishga kimning haddi siqqan edi? Nima uchun tabarruk kitob uzra o'qlar uzildi? Kalomu sharif O'zbekistonga qanday qaytarildi? Bu na saodatki, bu na baxtki. Allah subhanahu va taolaning kalomi sahobai kiromlar jam qilgan mushaf sharif o'zining haqiqiy egalari musulmonlarning qo'liga yana qaytib keldi. Usmon Qur'onining hozirgi O'zbekiston hududiga bundan 500 yil avval olib kelingani haqida qator taxmin va afsonalar mavjud. 1869-yilga qadar muborak mushaf Samarqandda saqlangan. Samarqand janubida Xo'ja Ahror Vali diniy majmuasi bor. Bizning Usmon mushafi tarixi haqidagi hikoyamizning bu yer boshlang'ich nuqtasi desak bo'ladi. Samarqandga olib kelingandan keyin deyarli 500 yil mobaynida muborak mushafni mana shu masjidning hujralaridan birida ko'z qorachiqdek avaylab asradilar. Uni faqat muborak hayit ayyomlarida taqvodorlar o'ngiga olib chiqib, qisqa muddat ziyorat qilishga ruxsat berilar edi. Bir kun kelib, o'sha vaqtda Turkistonni bosib olgan Chor Rossiyasi generallari ushbu mushafdan xabar topdilar va bu uning kelgusi taqdirini keskin o'zgartirib yubordi. Musulmonlar muqaddas kitobiga ko'z olaytirgan rus hukmdor zobitlari kim edi? 1868-yil Samarqand olingandan so'ng Zarafshon viloyati tuziladi. Va Zarafshon viloyatiga boshliq qilib general-mayor Abramov tayinlanadi. A Samarqand okrugiga Samarqand shahrining boshlig'i bo'lib, kazaklardan mashhur bo'lgan podpolkovnik Serov tayinlanadi. Bular qanaqa inson edi? Serov oddiy askar, askarlikdan chiqib juda ko'p qahramonliklar ko'rsatgan inson edi. U unchalik ilmdan, ma'rifatdan uzoqroq odam edi. Abramov qanday inson edi? Abramov bu yagona shu yahudi millatiga bo'lgan generallardan edi. Uni ko'tarilishi va uni karyerasi albatta Turkiston yurishlari bilan juda ham bog'liq edi.
Endi Konstantin von Petrovich Kaufman ichida eng qiziq shaxs, chunki general adyutant edi. Uni Turkistonga kelishidan oldin juda ham katta tajribasi bor edi. Islom muammolarini, ichki muammolarini va qanday gaplashish kerak bu yerdagilar bilan yaxshi bilar edi. Samarqand bosib olingandan bir necha oy o'tmay, Chor Rossiyasining Turkistondagi ana shu 3 ma'muri Kalomu Sharifni qo'lga kiritish urinishlarini boshlashdi. Serov Samarqand masjidlaridan birida qadim muqaddas kitob Usmon Qur'oni saqlanayotgani haqida xabar topadi. Tarixiy manbalarga ko'ra, o'shanda ulamolar mushafni saqlab qolish uchun uni Buxoro amirligiga maxfiyona jo'natib yuborishga harakat qilishayotgan edi. Buni bilib qolgan polkovnik Serov general Abramovga xabar yetkazadi. General Abramov esa Serovga bunga yo'l qo'ymaslik va qanday qilib bo'lmasin Usmon Qur'onini shaxsan unga keltirib berishga buyruq beradi. General Abramov o'z navbatida Toshkentga Turkiston general gubernatori Konstantin von Kaufmanga maktub yo'llaydi. Samarqanddagi masjidda Kufi xatida yozilgan musulmonlar orasida juda mashhur qadimiy Qur'on borligini ma'lum qiladi. Von Kaufmanning Usmon mushafini qo'lga kiritish va Toshkentga yetkazish ko'rsatmasini amalga oshirish yo'lida harakatlar boshlanadi. Polkovnik Serov выполнил это буквально. Polkovnik Serov bu buyruqni bajarishga kirishadi. Musulmonskaya svetinya тогда хранилась в Самарканде. U muqaddas kitobni asrochilar oldiga yo'l oladi. Mushaf o'shanda Samarqanddagi Xo'ja Ahror masjidida saqlanayotgan edi. Rus generallari Qur'oni Karimni qo'lga kiritish rejasini amalga oshirish uchun qanday usullarni qo'llashgani bizga ayon emas. Ya'ni, imomlarni qo'rqitishganmi yoki savdo qilinganmi, anig'ini bilmaymiz. Bizga bu hodisalar haqida faqat Chor ma'muriyati generallari yozishmalarida qayd etilgan ma'lumotlar yetib kelgan, xolos. Ana shu ma'lumotlarga binoan mullalarga Usmon mushafi uchun 500 qo'qon, ya'ni 100 Rossiya rubli atrofida pul taklif qilingan. O'sha von Kaufmanni yuborgan maktubini orqasida go'yoki Xo'ja Ahror masjidi imomlari buni ahamiyatsiz deb ko'rsatdi va bular go'yoki 100 rublga xuddi sotib olgandek, demak 100 rubl ular masjidga o'tkazdi va buni oldi. Yuz rubl 500 qo'qonga teng bo'lgan. 25-30 rublga 5-6 ta odam bir yil yashasa bo'lar edi. Ya'ni bu 3 yil yashasa bo'ladigan pulga teng. Bir oila 3 yil bemalol yashasa. No, hozirgacha dollarga o'girsa, men qarab ko'rdim, hisoblab ko'rdim. Nima, u payt 3 rubl, 2 rubl. Hozir endi 500 bo'lsa, 10,000 dollar. Kaufman bergan ma'lumotlarga ko'ra, Qur'on mushafi mutlaqo ko'ngilli ravishda berib yuborilgan va imomlarga hech qanday bosim o'tkazilmagan. Albatta, bu so'zlarga ishonish qiyin. Har holatda ham Usmon Qur'onining nafaqat muqaddas kitobligi va ba'zi manbalarda aytilganidek, g'ayridinlarga berib yuborilayotgani emas, ayni vaqtda uning o'ta noyob qadim qo'lyozma ekanligi nazarda tutilsa, mushaf uchun berilgan 100 rubl kulgili mablag'. Shu o'rinda nafaqat muborak mushaf uchun berilgan 500 qo'qon arzimas pul, balki u haqida Xo'ja Ahror masjidi imomlari aytgan gaplar ham e'tiborga loyiq. Bu so'zlarni general gubernator von Kaufman
Usmon mushafini Sankt-Peterburgga yo'llagan vaqtda yozgan rasmiy maktubida keltirib o'tgan. Janob xalq ma'rif vaziriga general-mayor Abramov polkovnik Sirovga musulmonlar his tuyg'ularini tahqirlamay, Qur'onni qo'lga kiritish uchun ma'lumot yig'ishni buyurgandi. Xo'ja Ahror masjidi ulamolari va shaharning hurmatli shaxslari unga quyidagilarni aytishgan. Birinchidan, Qur'oni sharif masjidimizda saqlanayotgan bo'lsa ham, aslida Amir saroyiga tegishli mushaf. Ikkinchidan, hozir mushafning musulmonlar va masjid uchun ahamiyati qolmagan. Va uchinchidan, bu mushafni hech kim o'qiy olmaydi. Va bir necha yuz yildan beri foydalanilmay yotibdi. Xullas, general-mayor Abramov Qur'on uchun masjidga 500 qo'qon xayriya berdi. Va Samarqand ulamolarini bu qoniqtirdi. General-adjutant von Kaufmann. Imomlarning Usmon mushafi o'z qadrini yo'qotgani haqidagi so'zlari keltirilgan von Kaufmann maktubi Sankt-Peterburgdagi imperatorlik kutubxonasi arxivida hanuz saqlanib qolgan. Samarqand imomlarining rus generallariga mushaf qadrini yo'qotib, deyarli keraksiz ashyoga aylangani haqidagi so'zlari ne qadar samimiy edi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Bizda albatta ulamolar buni qadrini juda yaxshi bilgan. Balki ularga ma'lum ma'noda tazyiq o'tkazildimi? Biz buni bilmaymiz. Mahalliy ulamolar oldida tanlov bor edi desek unchalik to'g'ri bo'lmaydi. Bu siyosiy vaziyat hal qildi. Buni Usmon mushafini aytaylik taqdirini siyosiy vaziyat hal qildi. Ulamolar oldida tanlov bo'lmagan. Tanlov bo'lishi ham mumkin emasdi. Yana bitta jihat borki, qadimda ulamolarimiz bu birinchi o'rinda tinchlik o'rnatuvchi sifatida, shaxslar sifatida bo'lgan. Ular ulamolar aytishi mumkin edi. Bu olib ketyapti mana, majbur qildi deyishi mumkin edi. Lekin ular uni qilmadi. Xo'ja Ahror imomlarining bizga u qadar kerak emas, olib ketaveringlar qabiladagi so'zlari samimiyligini hatto Rossiya tarixchilari ham shubha ostiga oladilar. Ну, здесь можно не гадать, конечно же, это было, как говорят, добровольно принудительное решение. Albatta, bu ko'ngilli amal degan da'voga to'la ishonish mushkul. Mushafni hech kim o'qiy olmasligi, qadrini yo'qotgan haqidagi gaplar asossiz menimcha, chunki uning ahamiyatini hamma juda yaxshi bilar va anglar edi. Xo'ja Ahror madrasasida ham, butun Samarqandda ham. Shuning uchun ko'ngilli berib yuborilgani haqidagi da'voga to'liq ishonish qiyin. Bu haqda hatto gap bo'lishi mumkin emas. Samarqandda, поэтому, конечно же, говорить о добровольности тут не приходится. Tabarruk mushafni arzimas pulga berib yuborish haqida qaror bergan samarqandlik ulamolarning ismlari ham rus zobitlari yozib qoldirgan manbalarda aytib o'tilgan. Biz ularni tilga olib o'tirmaymiz. Buning hozirda ahamiyati yo'q. Deylik imomlarning o'sha vaqtdagi hukmdorlar talabiga bo'ysunishdan boshqa ilojlari bo'lmagandir. Ammo dinlari o'zga bo'lgan rus generallari va Chor Rossiyasining Qur'onga egalik qilish intilishlari ortida qanday sabablar bor edi? Oldin kim mushaf kimda bo'lsa, o'shanda hokimiyat bor. Endi Rossiya imperatori bu yerda hukmdor. Va shunga o'tib ketilishi bu normal holat tushuniladi. Eng qizig'i yerli xalq ham, chunki bu hukmdorda hukmdorga o'tyapti. Chunki 19-asrda bir narsani tushunish kerak, millatga ega xalqqa tegishli, ya'ni kimgadir tegishli tushunilmaydi. Amir Temur ham kimmi maqomga qanaqday qilib kelib qolgan mushaf. U ham Usmonli Boyazidni mag'lubiyatga uchratgan uchun olib kelgan. Kaufmannga juda ham o'ziga katta baho beradi, chunki tushunadiki, bu Amir Temur poytaxti, yirik imperiyani poytaxti. Ya'ni o'zini azgina merosxo'r deb tushunadi. Biz Amir Temur poytaxtini oldik, buyuk imperiyani davomchisimiz. O'zini merosxo'r deb tutyapti. Merosxo'r bo'lsa, albatta bu hududda u boshqarishga ega. Bu yerdagi barcha boyliklar bo'lsa, albatta kimga tegishli? Undan kelgan, keyin kelgan bosqinchiga yoki imperiya tuzilayotganga.
Shunday qilib 500 qo'qonga sotib olingan qadim mushaf Sankt-Peterburgdagi imperatorlik kutubxonasiga yuborildi. Qanday bo'lmasin, Rossiyada Usmon mushafini sinchkovlik bilan chuqur o'rgandilar. Undan faksimil nusxalar ko'chirildi. Uni ziyorat qilish uchun keladigan mahalliy va xorijiy musulmonlarning ham oqimi adoqsiz edi. Shu orada Rossiyada ikki inqilob ro'y berdi. Mana shu manzarada Rossiya va xususan Turkiston musulmonlari qo'ldan ketgan muborak kalomi sharifni qaytarish yo'lida harakatlarni boshladilar. Цаликов 1 декабря был принят Сталин. Inqilobdan keyin taniqli siyosiy shaxslardan biri, Oliy musulmonlar kengashi ijroiya qo'mitasi rahbari Ahmad Solihov 1 dekabr kuni millatlar bo'yicha xalq komissariyati rahbari Yosif Stalin bilan uchrashadi va ular musulmonlarning yangi hokimiyat bilan hamkorligi masalasini muhokama qiladilar. Solihov va Stalin bolsheviklarning musulmonlar bilan o'zaro munosabatlari, ikki o'rtadagi yon bosishlar va bunga javoban har ikki tomonning amallari haqida muzokaralar olib borishadi. Muhokama qilingan masalalar orasida Usmon Qur'onini musulmonlarga qaytarish masalasi ham bor edi. Yosif Stalin Qur'onning qaytarilishiga qarshi emasligini aytadi. Vaprosov bu vaprosa Karani Osmana. Shundan so'ng Vladimir Lenin va Yosif Stalin dohil sho'ro hukumati rahbarlari Qur'oni Karimni qaytarish o'zlari uchun muhim siyosiy ahamiyatga ega taktik amal ekanligini nazarda tutib, bu borada birin-ketin farmonlarni imzoladilar. Большевистская Россия хотела использовать в своих большевиклар Россиясы өзі үртеотқан саясат ва ислоҳотларда ислам ва мусулмонлар фактордан фойдаланмоқчи эди. Ўшанда улар Туркистонда йирик ер-суу ислоҳотларини бошлаш арафасида эдилар. Бунга эришиш учун эса уламолар қўллови муҳим эди. Чунки ислам ва Қуръон ақидалари асосида тарбияланган мусулмонлар бойлардан тортиб олиниб, уларга тарқатилаётган ерларни олишдан бош тортишлари мумкин эди. Islomda birovning haqqini olish gunoh sifatida ko'rilgan. Ulamolar bu islohotlarga oq fotiha berishlari uchun ularning ko'nglini olish, o'z tomonlariga og'dirish kerak edi. Bu juda ayyorlik va aql bilan olib borilgan siyosat bo'lgan. Hodisalar rivojidan to'lqinlangan musulmonlarning esa deyarli 50 yildan beri Sankt-Peterburgda saqlanayotgan muborak mushafni qaytarishdagi sabrlari tosha boshlaydi. Va uning taqdiridagi eng hayajonli hodisalardan biri ro'y berdi. 1917 yil 29 dekabr kuni imperatorlik omma kutubxonasi binosi o'ngiga ot arava kelib to'xtadi. Imperatorskoy publichnoy bibliotekaga podyekhala kareta. Bunda qator musulmon jamoa vakillari hamda siyosiy arboblar bor edi. Ular qo'llarida ushbu kutubxonada saqlanayotgan qadim Usmon Qur'onining musulmonlarga qaytarilishi haqida Milliy ta'lim komissariyati rahbari Lunacharskiy tomonidan imzolangan dekret bilan binoga kirib kelishdi. Qarana Usmona. Dalche происходит самое интересное. Hodisalarning keyingi rivoji juda qiziq. Demak, musulmon arboblarini kutubxona xodimlari qarshi olishadi. Qur'oni Karimni qaytarish haqida muzokaralar olib borganlar orasida keyinchalik O'zbekistondagi islomshunoslik va sharqshunoslik faniga katta hissa qo'shgan olim Aleksandr Schmidt ham bor edi. Kutubxonachilar mushafni qaytarishga shoshilmasdilar. Bunga ma'lum sabablar bor edi. Сотрудники библиотеки простые. Kutubxonaning malakali, sodda, haqgo'y xodimlari muqaddas kitobning taqdiridan xavotirga tushib, uni qaytarib berishni ortga surishga harakat qildilar. Chunki mamlakatda vaziyat inqilobiy va beqaror edi. Har narsa ro'y berishi mumkin edi. Боясь, что время неспокойно, всё может быть случиться. Мы помним, да, что произошло 25 октября. Atigi bir oy avval bolsheviklarning o'z tillari bilan aytganda davlat to'ntarishi ro'y bergandi va o'sha vaqtdagi mavjud hukumatni hech kim uzoqqa boradigan deb ko'rmayotgandi. Tez orada ta'sis majlisi o'tkazilib, hokimiyat o'zgarishi kutilmoqda edi. Shuning uchun kutubxonachilarni u yerga kelgan hay'at qo'lidagi muvaqqat hukumat hujjatlari qoniqtirmagan.
ular dekret emas, jiddiyroq qonuniy hujjatlarni talab qilishadi. Ya'ni mantiq shunday edi. Hozir biz sizga qo'lingizdagi dekret asosida mushafni berib yuborsak, bir necha kundan keyin hokimiyat o'zgarib, bizdan mushaf qani deb talab qilishsa, biz nima qilamiz? O'shanda musulmon hayotida bo'lgan bir yosh yigit qurolini chiqarib, yo mushafni hozirroq bizga berasiz, yoda biz uni zo'r bilan olib ketamiz deya ko'p saqla boshlaydi. И работники библиотеки. Kutubxona xodimlari u yerda saqlanayotgan boshqa ko'plab noyob kitoblar taqdiridan xavotirga tushib, mushafni berishga majbur bo'ladilar. Dastlab qo'riqchilarni chaqirmoqchi ham bo'lishgan. Lekin hozir bu yerda otishma boshlanib ketsa, boshqa osori-atiqalarga ham zarar yetishiga ko'zlari yetib, qurol tahdidiga yon bosib, Qur'oni Karimni musulmonlar kengashiga topshirish borasida akt tuzadilar. Bu hodisalarni ularga shaxsan guvoh bo'lgan Aleksandr Schmidt o'z xotiralarida yozib qoldirgan. Qurol nishlari ostida imperatorlik kutubxonasidan olib chiqilgan Usmon mushafining kelgusi taqdiri haqida so'z yuritishdan avval kutubxona arxividan topilgan yana bir hujjat, aniqrog'i maktubga e'tiboringizni tortsak. Стороны расстались в целом. Qur'oni Karimni kutubxonadan olib ketish vaqtida ro'y bergan ola ta'sirga qaramay, tomonlar kelishuvga erishadilar va bundan tashqari musulmonlar hay'ati a'zolaridan biri To'kunbetov Qur'oni Karimni saqlab berganlari uchun deya kutubxonachilarga 40 rubl tashlab ketadi. Ertasi kuni kutubxonachilar majlis o'tkazib, musulmonlar oliy qo'mitasi nomiga maktub yollaydilar. Я процитирую эту записку. Bu maktub hanuz kutubxona arxivida saqlanadi. Men sizga undan bir iqtibos o'qib beraman. Muqaddas Qur'oni Karimni qaytarish vaqtida siz kutubxona xodimlariga uni saqlab berganlari uchun deya 40 so'm mukofot tashlab ketdingiz. Xodimlarimiz umumiy majlisda bu mablag'ni qaytarib berish haqida bir ovozdan qaror qabul qildilar. Chunki Qur'onni avaylab asrash bizning kasbiy mas'uliyatimiz edi. Pulni berayotganingizda sizning intilishlaringiz xayrli bo'lganligini e'tirof etgan holda biz uni qabul qilishni imkonsiz deya hisoblaymiz. Вернуть их по принадлежности. Usmon Qur'onini o'qlar ostidan qutqarib qolgan shaxs. Professor Schmidt Toshkentdagi Botkin qabristonida dafn etilgan. Uning kalomi sharif tarixi va O'zbekistondagi ilm-fan taraqqiyotiga qo'shgan hissasiga qaramay, mushafni Ufadan Toshkentga olib kelgan hay'at tarkibiga qo'shmadilar. Ham ilmiy va ham siyosiy idoralarda tazyiq va qatag'onlarga uchrab 1939-yili vafot etdi. BBC O'zbek xizmati tomonidan olingan Usmon Qur'onining qaytishi nomli hujjatli filmning birinchi qismi edi. Aziz tomoshabinlar, bu filmning ikkinchi qismi kelgusi hafta meros barnomamizda tomosha qila olasiz. Shuningdek, BBC O'zbekning YouTube va Facebook sahifalarida ham bu film bilan tanishishingiz mumkin. YouTube va Facebook sahifalarimiz manzili BBC O'zbek Afg'oniston. Shuningdek, BBC O'zbekning Instagram'da ham kuzatib borishingiz mumkin. Xayr, omon qolinglar.